2025 yil 2-iyul pomidorlarimizni 25-iyun kuni urug'larini tashlaganmiz. Chiqishlari bo'ladi yaxshi, menimcha. 95% chiqdi shekilli bu tomonlari. Biroz joyi sal unchalik hali chiqib ulgurmagan joylari bor. Bularga oddiy suv berib, ustiga bo'z yopib chiqarganmiz. Bu sortlarimiz Sabina Hazera firmasini Sabina F1 urug'lari. Mana mashlardan mashetdan nariyog'iga. Bu ham Hazera firmasini Zamira F1 pomidor, qizil pomidorlari. Bularga urug' keladi deb stakan qildirdik. Urug' bugun erta keladi deganiga stakanlarga suv quyib qo'ygandik. O'shandan keyin urug'lar bir haftadan keyin yetib keldi. Yog'dan chiqishi qiyin bo'ldi. Urug'larning kelishi shunaqa qilib bir haftadan keyin yetib keldi. Biz bunga o'sha ertaga urug' keladi degandan keyin suv quyib qo'ygandik. Stakanlarga 2-3 marta quyildi, 2 marta ham quyildi, 3 marta ham quyildi. Menimcha. Shundan keyin bular chiqib ulgurmay hali urug'larni tashlayotganimizda o'tlar chiqib turdi. O'shaning uchun ustiga bo'z yopganimizda ham o'tlar ko'tarib qoldi, ozgincha sal urug'larga ozgincha qiyinchilik tug'dirdi. Общий 20 sotikka 7 ming urug' tashlaganmiz. 7 ming urug'dan xudo xolasa nechta chiqsa ham shu taqsimlab 20 sotikka ekamiz. Biroz joyi qoldi o'talmagani. Mana shunaqa hali chiqib ulgurmaganlari bor. Bularni biroz kech qoldik. Yetilishi bilan ko'chatlarni rosa katta bo'lishini kutib o'tirmaymiz. Yetilishi bilan xudo xolasa yerlarimizni tayyorlab olsak, yuvib yerlarni ekib yuboramiz. Bularimiz o'zimizda hovlimizga bitta pachka qilib karam tashiymiz o'zi. Bu ham bitta pachka, nariga ham. Bu Buxarest hammasi. Buxarest oddiy karamlari, dumaloq karamlar. Karamlar zo'r chiqadi o'zi. Ertaga xudo xolasa hammasi bir tekis bo'lib qoladi. Bularni kuzatib borayotganlar bo'lsa, xudo xolasa keyingilarni ham ko'chat kattaroq bo'lganda ekilishi, qanaqa parvarish qilinishi ular haqida ham ma'lumot berib o'taman. Mana shuni urug' tashlayotganimizni video qilib qo'yganimda bitta akamizmi kim yozgandi. Falga qo'ysa, ustiga falga qo'ysa yaxshiroq chiqadi deb. Biz endi shunaqa yo'nalish, shunaqa chiqarishga o'rganganligimiz uchun bizga mashinasi qulayroq. Biz tanishlarimiz bor, ular chiqaradi. Ustiga yaxshilab birinchi suv berib turib, yaxshilab sug'orib turib, uni yozgisda keyin urug' tashab, ustiga gazeta yopib qo'yishadi. Unaqa chiqaradiganlar ham bor. Hammaning nimasi har xil. Mana shu
urug' yaxshi, ko'proq yaxshi chiqdi-yu, bitta hamta mana shunaqa beli qisilganlari bor-da. Bunga simqurt bor ekan. Simqurtmi nima? Qop-qora. Kichkina qop-qora bo'ladi. Shunaqa ko'rdim bitta hamta hozir o'tayotganda. Endi unga ertaga, xudo xolasa, bir dorchakaga borib ulardan bitta yat olib kelaman. Ustiga seforamiz o'sha belini. Belidan qisib yeyotganlar boshqasiga, beli qisilishlariga o'zi. Bitta hamta o'zi beli qisilayotgani ham bor. Qurtayotgani ham bor ekan. Ularni ham ertaga qanaqa dori quyiladi, qurtiga, shu beli qisilishiga nima quyamiz, ularni ham ma'lumotini berib o'taman.